Zamonaviy texnologiyalar tobora hayotimizning ajralmas qismiga aylanib, uni yaxshi tomonga o'zgartirmoqda. Ishonch kompaniyasi Chakana savdo bozorida 10 yildan ziyod faoliyat yuritib, doim zamon bilan hamnafas bo'lishga intiladi. Bugunga kelib, kompaniyamiz dunyoning yirik kompaniyalari tomonidan samarali qo'llanilayotgan iSpring Learn masofaviy o'qitish tizimini muvaffaqiyatli joriy etdi. Ushbu tizimning afzalliklari nimada? Kompaniyamiz e'tiborini nimasi bilan o'ziga jalb qildi? iSpring Learn masofaviy ta'lim tizimining asosiy afzalligi shundaki, xodimlarga maxsus treninglarga borishi, ortiqcha vaqt ajratishi shart emas. Axir siz barcha ma'lumotlarni raqamli formatda ish vaqti oralig'ida o'qishingiz mumkin. Bu o'z navbatida kompaniyaning mablag'larini ham tejaydi. Har bir xodim o'qishga kirish uchun o'z shaxsiy profiliga ega. Shunday qilib, biz masofaviy o'qishning har bir ishtirokchisiga individual yondashuvni yaratamiz. Webinarlar, onlayn darslar, video ma'ruzalar, interaktiv kurslar, testlar, bularning barchasi har bir ishtirokchi uchun masofaviy o'qishni yanada jozibador qiladi. Xodimlar kompaniya va uning faoliyati haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'ladilar. iSpring Learn masofaviy o'qishining yana bir afzalligi bu 24/7 rejimida istalgan mobil qurilmada barcha o'quv materiallarini mavjudligi va materiallarni oson qabul qilinishi. Bu esa juda muhim. Bu uslubning asosiy vazifasi har bir xodimga o'z malakasini oshirishga yordam berish va keyinchalik bu bilimlarni ishda tatbiq etish. Masofaviy o'qish o'quv materiallarini o'zgartirishni osonlashtiradi. Chunki har bir xodim ma'lumotni qanchalik tez o'zlashtirishni o'zi hal qiladi. Ilovadan foydalanishning qulayligi, shu jumladan, qulay interfeys jarayoni foydalanuvchilar diqqatini yanada o'ziga tortadi. Ishonch kompaniyasida masofaviy ta'limni tatbiq etib, biz nafaqat menejment vaqtini tejab qoldik, balki har bir xodimga qulay ta'lim olish sharoitini yaratdik. Kompaniyaning maxsus xodimlari, top menejerlar va filial xodimlari uchun treninglarni tayyorlashadi. Xodimlar o'z bilimlarini oshirib, ularni yanada takomillashtiradilar va shu o'rinda o'z murabbiylariga savol berib, ulardan qisqa vaqt ichida javob olishlari mumkin. Murabbiylar o'z navbatida o'quv jarayonini onlayn kuzatib borish imkoniyatiga ega. Masalan, men istalgan vaqtda har bir talabaning yutuqlarini onlayn tarzda kuzatib borishim mumkin. Muhimi, bu asosiy ish jarayoniga mutlaqo xalaqit bermaydi. Bu barchaga qulay. Ushbu tizimda ta'lim olayotgan har bir xodim kompaniyada uning o'sishi o'zi uchun qanchalik muhimligini o'zi hal qiladi. Muvaffaqiyatli talabalar nishonlar bilan taqdirlanadilar. Menejerlar reytinglarni kuzatadilar va yanada rivojlanishni istaganlarni aniqlaydilar. Biz har doim yordam qo'lini cho'zishga va biz bilan umumiy maqsad sari intilishni istaganlar bilan bilim almashishga tayyormiz. Har bir xodimning doimiy rivojlanishi va o'sishi bizning kompaniyamiz vazifasidir. Biz har bir xodimni qadrlaymiz. Xodimlarimizni rivojlantirish orqali biz mijozlarimizga bilimlarni taqdim etamiz. Bu bizning missiyamizning o'ziga xosligidan dalolat beradi. Men o'zimga qulay joyda ta'lim olishim mumkin. Masalan, uyda va men o'sishni istayman. Men ta'limni o'zimga qulay vaqtda davom ettirishim mumkin. Masalan, hozir ishdan chiqdim. Maqsadim yo'lida to'xtash niyatim yo'q. Bu birinchi navbatda men uchun kerak va men yanada rivojlanishni istayman. Jamoamiz har bir a'zosining qisqa muddatda o'z bilim doirasini kengaytirishi bizning maqsadimiz. Biz bilan orzular ro'yobga chiqadi. Ishonch, orzularni amalga oshirish baxt va taraqqiyot yo'lidir.